PL. Rotorli va eksentrikli polirovka apparatlarimiz bor, katta va kichkina mana. Akkumulyatorli polirovka apparatimiz bor. I faran restavratsiya qiladigan apparat ham keldi. Bizda bu yerda har xil mikrofibra sochuvlar bor. Bo'yga ishlatiladigan keramikaga, polirovkaga ishlatiladigan sochuvlar. Mana har xil keramikalarimiz bor. Grafin bor, glina, har xil gubkalar, nasatkalar, polirovka apparatiga ulab ishlatadigan turistlarimiz keldi. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin.